Assalomu alaykum, efirda yangiliklar 24 dasturi. Olmaliq shahrida madaniy almashinuv va xorijiy tillarni o'rganish 1-Toshkent viloyati forumi bo'lib o'tdi. Unda mahalliy va xorijiy ekspertlar, 1-sektor rahbari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari qatnashdi. Muxbirimizning navbatdagi lavhasi shu haqda. Mazkur forum davlatimiz rahbarining mamlakatimizda xorijiy tillarni o'rgatish bo'yicha kelajak uchun mustahkam poydevor bo'ladigan yangi tizimni yaratish borasidagi muhim tashabbusi doirasida tashkil etildi. Mahalliy va xorijiy ekspertlar ishtirok etgan tadbirda eng asosiy e'tibor xorijiy tillarni o'qitish, xalqaro tashkilotlar, ta'lim muassasalari hamda viloyat hokimligi o'rtasida o'zaro samarali hamkorlikni yo'lga qo'yish masalalariga qaratildi. Bugun barchamiz guvoh bo'lganimizdek, forum xalqaro miqyosda professional tarzda tashkil etilibdi. Yuqori darajada bo'lib o'tgan mazkur forum davomida menda kredit masalalari bo'yicha kelib chiqqan savollar hamda tanqidiy savol-javoblar yaxshi taassurot qoldirdi, chunki tanqid bor joyda albatta yuksalish, o'sish ham bo'ladi. O'ylaymanki, bu kabi forumlarning tashkil etilishi kelgusida xorijiy tillar rivojiga xizmat qiladi. Tadbirda 1-sektor rahbari xorijiy tillarni puxta o'zlashtirishning afzalliklari hamda ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi. Biz maqsad qo'yganmiz kamida 2-3 ta til o'qish kerak. Shunaqa hurmatli prezidentimiz topshiriq berganlar, juda katta e'tibor yoshlarga, ayniqsa shu til o'rganish bo'yicha. Nimaga deganda, til bo'lgandagi ishga kirish ham yengilroq bo'ladi, bo'ylayman. Men o'ylayman, kelajakda bunaqa forumlar har yil qilamiz, undan ham kattaroq qilib, undan ham yaxshiroq forum o'tkazamiz. Forum ishtirokchilari tomonidan aholi o'rtasida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish ta'limning barcha bosqichlarida chet tillarini o'qitish bo'yicha xalqaro miqyosda tan olingan dasturlar va darsliklarni tatbiq etishni muvofiqlashtirish, shuningdek, o'qituvchilarning ta'lim sohasidagi zamonaviy tajribalarni rivojlantirish masalalari xususida so'z bordi. Ahamiyatlisi, endilikda til o'rganish bo'yicha aholining barcha toifasiga mos keladigan uslub va tavsiyalarni ishlab chiqish bog'cha, maktab, oliy o'quv yurti, korxona tamoyili asosida amalga oshiriladi. Forum davomida Toshkent viloyati hokimligi hamda yoshlarga xorijiy tillarni maqsadli o'rgatish bo'yicha hamkor tashkilotlar o'rtasida sohaga oid bir qator memorandumlar imzolandi. Kelishuvlarga ko'ra, endilikda viloyat hududida eng so'nggi pedagogik texnologiyalar bo'yicha fikr-mulohazalar almashish, o'qituvchilar va yoshlarga xorijiy tillarni maqsadli o'rgatish bo'yicha qator tizimli ishlar yo'lga qo'yiladi.